Mana shu баклажка portlab ketdi, bangillab. Mana yerda yotgan maynani yuragi yorilib, hushidan ketib qoldi. Bangillarkan, ey, onasi xuddi avtomatni o'qiday bangilladi. Mana yig'laga sachrab ketgan. Ha, кролик hayvonni ustidan kulyapsan degan gaplar bo'lsin, bu tirik hayvon. Ko'rdinglar, boshi ham qimilladi. Manga komment qiziq, man videoga emas, kommentga reaksiya beraman. O'shaning uchun kommentga ketdi. Komment faqat maynani tilidan. Aka, qarab turmasdan скорый chaqiring. Брат, o'zimga kelib olay, hozir uchib ketaman. Mayna ertasi kuni maqtanib yuradi, avtomat o'qiga dosh berganman deb. Men hali o'lganim yo'q. Mayna qatidan yaralangan eslolmayapti. Voy, navakayin qo'y, pulini olasan, ketishimni rozi qilaman. Mayna mani otim motsin, nega o'lmadim deb hayron. Mayna yuragim qayerda edi?